Hozir telefonni неаккуратный yurgan yo'lida yiqilib tushadigan odamga beraman. Manmi? Ha? Man hozir telefonni hayotim mazmuni, judayam man qattiq yaxshi ko'radigan, judayam qadrlaydigan insonlarimdan bittasiga beraman. Man hozir Hayotim. telefonni izidan nimadir rusum qo'ygan odamga beraman. Man hozir telefonni to'q rang kiyib olgan odamga beraman. Man hozir telefonni ichida apparatурasi yo'q odamga beraman, lekin qo'ydirish kerak yaqinda. Man hozir telefonni judayam qattiq yaxshi ko'radigan odamga beraman. Hamma qizlardan ham uni ustun ko'raman. Undaqasi yo'q. Bu olamda Hamma qizlardan ham. Hamma qizlardan. Hamma qizlardan ham? Sen hamma qiz emassan-u? To'g'irlamading. To'g'irlamadi, o'xshamadi. Ko'rasanmi, do'stimni olsam sotib o'tiribdi-yu sani mani yonimda. Man hozir telefonni Qashqarga beraman. Qashqar ozgina otim. Qashqirlar machoni. Baribir tushdi ozgina. Qizlar bilan. Man hozir telefonni Ha, nabida hech nimani ko'rmayapsan. Men unaqa qarab. Fuck you. Fuck you degan qizga beraman. Man hozir telefonni mani hamma qizlarga o'xshamaysan-u, hamma qizlardan, hamma qizlar tushundinglar, shu bolaga beraman. Man hozir telefonni erkatoyimga beraman. Man hozir telefonni stillari prямо o'ziga yarashib turadigan, o'ziga chiroyli kiyinadigan bolaga beraman. Endi oddiy bolaga beraman. Салам алейкум, всем вам добрый вечер, пацаны. Man hozir telefonni aeroportda 1 soatdan beri kutayotgan qizga beraman. Qiz? Birga Bitta man kutganman, qiz birga emas. Bizdan oldin ketding-ku. Eng ko'pi birga kutdingiz. Keyin sizlar eng ko'pi Nabi kutayotgan. Man hozir telefonni farosati nol bo'lgan bolaga beraman. Hozir telefonni 3 ta bachga beraman. Bo'ldi, bugundan boshlab Aziz komandadan chiqdi. Bo'ldi. Yo'q deyapti. Man hozir telefonni tabassumi men uchun eng qadrli bo'lgan insonga beraman. San.